Akalarim, sizlarni ko'rgani keldim. O, солнышко! A, bitliqi ke. Sizlar mani sog'inmadinglarmi shunda? Sog'indim, judayam sog'indim. Красотка, kuyov bola yaxshilarmi? Yaxshi, o'zingiz qanaqasiz, ishlar bilan charchamayapsizmi, aka? Biroq sog'indim sizlarni. Uy, Ha, biz ham juda sog'indik. Buni joyi bu yoqda. Salating. Ana, zo'r bo'ldi yangi shlenka. Davomi. Ya aka, qaranglar, yangi shlenkani issiqqa qo'yib qo'ygansizlar. Men sizlarni o'ylayman deb ko'ryapsizlarmi, yorilib ketmasin deb podvalga olib tushib qo'ymoqchiman. Rahmat, солнышко. Judayam mehribonsan-da. Mana hozir olib kirib qo'yaman. O'xshamadi-ku, ey. Charchamadingmi? Aka, ana gilaminglar вообще chang bo'lib ketibdi. O'shanga qarang, qiynalsam ham ko'tarib chiqib qoqib bermoqchiman uyda tozalik qilibdi. Yaxshi. Qani, gilamni qoqoq qiling. Hozirmi? Shu yerdami? Hı? Yaxshi. Ey, Aka, bo'ldi yo'q. Yaxshi. Gilamni qoqib bo'lasan-u, keyin borib changini artib, gilamni solib qo'yasan. Biz choy ichamiz, yur. Choy? Uf, nimaga bunaqa og'ir narsalar tanlayveraman? Yengilroq narsa tanlasam o'lamanmi? Akalar, yana sizlarmi? O'ylab qarasam, shu paytgacha sizlarga hech ham shashlik qilib bermagan ekanman. Shashlik qilib bermoqchiman. Prinsessa, shashlik pishirishni bilasizmi? Ey, yo'qot uni. Undan ko'ra mana bu kirlarni yuv. Nimaga o'zimni boshimga balo orttirib olaveraman, ey? Mayli akalar, yaxshi qolinglar, charchamanglar, sog' bo'linglar. Bo'pti, mayli, sog' bo'lgin. Bo'pti, mehribonlarim. Aka, men buni uchun men uydan olib kelaman. Как раз erim razmeri ekan. Uf, yoningizda turibdi-ku, namuncha menga ish beraverasiz, oling. Opa, 2 soatdan beri vodoprovod suvini tuzatayotgandim, shunga ko'tara olmadim. San tuzatdingmi? E, siz qildingizmi? Men qildim nima? O'zim elchokka ish bo'lsam, maqtandingiz. Shahlo, mana ushlab tur, отвертка olib kelib olay. Voy, bo'p, tezroq keling. Qarindoshlar, qaranglar, mana shu eshikni hozir o'zim tuzatib olmay ishonasizlarmi? Voy, biram og'ir ekan. Qiynalib ketdim boru. Ma, отверткani tuzat o'zing. Hazillashyapman, dadasi, voy voy, tavba qildim ey. He, tog'am yozibdilar. Eringni qo'li yo'qmi, o'zi tuzatsa bo'ladimi deb. Sizga aytganlar. Ayt tog'ingga, erim qo'llari band, tol yuyaptilar degan. Shohruz! Ha, keling, Furqat tog'a. Ha, kelin uydalarmi? Ha, uyda tinchlikmi? Ya mahallada shov-shuv, vahima, ob Shahlo kelinimiz santexnik ekanlar ko'p. Shu bizani ham ana santexnikalar qilib bersinlar, suvlar oqyapti hamma joydan. Shahlo tuxum zo'rg'a pishiradi-yu, qanday santexnik bo'ladi? Ha, yo'q, kimdir hazillashganda. Ha, yo'q. Bo'pti, charchamang, chiqinglar bir choy ichgin. Menimcha zakazlari ko'p, shunga menga chiroyli tushuntirib. Hunari bo'lsa yaxshi-da. Ayasi, qarama senga nima olib keldim. Voy, mangami? Ha, opa, uyga maishiy texnikalar olib keluvdim. Erim xursand bo'lib tomosha qilib o'tiribdi, shunga boya ko'tara olmadim. Voy, yaxshi ham siz bor ekansiz, davringizda ko'rib yuribmiz shunaqa narsalarni.